Zulfiya Isroilova. O'zbek adabiyoti va madaniyatining zabardast namoyandalaridan biri, xalq shoiri, jamoat arbobi, ayollar sha'nini yuksaltirgan fidoyi inson edi. Uning she'rlarini chuqur his etar ekanmiz, ko'p o'quvchilarni qalblariga joylanadi. Zulfiya mashhur o'zbek shoiri Hamid Olimjonning rafiqalari. Ular ijodida ham, hayotda ham bir-birlari bilan hamnafas bo'lishgan. Hamid Olimjon vafotidan so'ng Zulfiya xonim butun umrini she'rga, oilasiga, vataniga bag'ishlagan. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning ovozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding, bag'rim, bahorni, o'rik gullarni eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi, ko'zlaringni surtib o'parding.